Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. O'zimizning ruhiy holatimizni diagnostika qilishda davom etamiz. Bugun sizlar bilan birgalikda ichki xavotirni aniqlash uchun test so'rovnomasidan, diagnostikadan o'tamiz. Ushbu testni ishlash uchun biz Dr. Zebinso uz sayti orqali kirib, ushbu joydan testlar bo'limini tanlaymiz va testlar bo'limidan aynan sizda ichki xavotir yoki vahima bormi testini tanlab, har doimgidek testni ishlashni boshlashdan oldin o'zimiz haqimizdagi ma'lumotlarni kiritishimiz mumkin bo'ladi. Ushbu test Chihan xavotir shkalasi, ichki xavotirni aniqlash testi hisoblanadi. Savollarga to'liq o'rganing va o'zingizdagi mavjud holatlarni aniq his qilgan holatda mos javoblarni belgilang. Har bir vaziyat bo'yicha shkalani aniqlang. Testni boshlash tugmasini bosib, men o'zim haqimdagi ma'lumotni kiritaman. Ushbu test 35 ta savoldan iborat ekan va har bitta savolda aynan depressiya, ichki xavotirli bor inson sifatida ushbu testni, xavotirli vahimalari bor inson sifatida ushbu testni bajarib ko'rishga harakat qilamiz. Havo yetishmasligi, nafas olishning qiyinligi yoki tez-tez nafas olish sizda kuzatiladimi? Siz aynan o'zingizdagi holat haqida yo'q bo'lsa yo'q, ozgina, o'rtacha, ko'p, juda ko'p ushbu variantlardan qay biri sizga mos kelsa, ushbu javoblardan birini tanlashingiz mumkin bo'ladi. Men juda ko'p variantini tanladim. Tomog'ingizda bo'g'ilish yoki bir narsa bordek his qilish holati kuzatiladimi? Bu holat ham kuzatilishi mumkin. Ushbu javobni tanladim. Yurakning urib ketishi, qinidan chiqib ketadigandek bo'lishi ushbu holat sizda kuzatiladimi? Aynan o'zingizning holatingizdan kelib chiqib, variantni tanlashingiz kerak bo'ladi. Yurak sohasida tushda og'riq bo'lishi, qisilish, bir narsa bosgandek bo'lishi, bunaqa holatlar sizda kuzatiladimi? Agar ha bo'lsa, qay darajada sizning holatingiz bo'lishiga qarab, javoblardan birini tanlashingiz kerak bo'ladi. Juda ko'p terlash. Sizda aynan juda ko'p terlash holati kuzatiladimi? Agar yo'q bo'lsa, sizda yo'q javobini, agar bu holat kuzatilsa, ha yoki aynan o'zingizning holatingizdan kelib chiqib, og'ir yengilligiga qarab belgilashingiz mumkin. Birdaniga kuchsizlanib ketish, o'zini yomon qilish, his qilish holati, bosh aylanish holati sizda kuzatiladimi? O'zingizning holatingizdan kelib chiqib, belgilaysiz. Oyoqning karaxtligi, xuddi o'ziniki emasdek his qilish holati sizda kuzatiladimi? O'zingizning holatingizdan kelib chiqib, ushbu javoblardan birini tanlashingiz kerak bo'ladi. Hozir o'zini tashlab yuboradigandek his qilish, tanani tik ushlab qola olmaslikdan qo'rqib, vahimaga tushish holati sizda kuzatiladimi? O'zingizning holatingizdan kelib chiqib, javoblardan birini tanlashingiz kerak bo'ladi. Ko'ngil aynishi va qorinda bir nima bordek his qilish holati sizda bormi? O'zingizning holatingizdan kelib chiqib, albatta belgilaysiz. Atrof muhitni boshqacharoq, tuman qoplagandek va begonadek his qilish holati sizda kuzatiladimi? O'zingizning holatingizdan kelib chiqib, bu holat yoki yo'q, yoki ozgina, o'rtacha, ko'p yoki juda ko'p variantlardan birini tanlashingiz mumkin bo'ladi. Dunyo boshqacharoq va o'zim ham tanamda emasdekman. Shunaqa holat sizda kuzatiladimi? Xuddi men tanamda emasdekman. Tanam boshqa-yu, jismim boshqadek, miyam boshqadek, ichimda boshqa inson yashayotgandek, yoki men o'zimning tanamda yashamayotgandek his qilaman o'zimni, degan tushunchalar sizda bormi? Agar bunday holatlar kuzatilsa, ushbu javoblardan birini o'zingizning holatingizga qarab tanlashingiz mumkin bo'ladi. Tanamda ko'chib yuradigan bir narsa yurgandek, jimirlagandek, uyushgandek, og'riq bergandek, sanchdek bir narsa bormi? Holatingizdan kelib chiqib, albatta belgilaysiz. Birdaniga isib ketish, birdaniga sovib ketish holatlari sizda kuzatiladimi? Ushbu holatlardan bir donasi ham kuzatilsa, ushbu javoblardan biriga moslab, albatta o'zingizdagi holatingizdan kelib chiqqan holatni tanlashingiz kerak bo'ladi. Titrash, sovqotish, ichki qaltiroq sizda bormi?
agar bo'lsa o'zingizning holatlaringizga qarab belgilashingiz mumkin bo'ladi. O'lib qolishdan qo'rqish, dahshatli bir nima bo'lishdan qo'rqish holatlari sizda bormi? Agar ushbu holatlar sizda mavjud bo'lsa, ushbu javoblardan birini tanlashingiz mumkin bo'ladi. Jinni bo'lib qolishdan, o'zini bilmay qolishdan qo'rquv holati sizda bormi? Agar bu holatlar sizda bo'lsa, ushbu javoblardan birini agar sizda bu holat kuzatilmasa, yo'q javobini tanlashingiz ham mumkin. Birdaniga xavotir kelib, yuqoridagi kamida 3ta yoki undan ko'proq holatlar bilan birga qiynoq berishi va panik atakaga, vahimaga ulanib ketish holatlari sizda kuzatiladimi? Ushbu javoblardan birini o'zingizning holatingizdan kelib chiqib tanlashingiz mumkin bo'ladi. To'satdan boshlanadigan xavotir yuqoridagi 3 yoki undan ko'p simptom bilan birga tinch holatda ham paydo bo'lib, vahimaga ulanib ketish holatlari kuzatiladimi? Aynan uyqusizlik bilan titrab ketish, tomoqda bir narsa bordek his qilish yoki bo'lmasa terlab ketish, sovuq qotish, tanada bir narsa jimirlab yurgandek his qilish kabi simptomlardan biri bilan birgalikda o'sha tinch holatda ham shunaqa holat vujudga kelib, vahimaga ulanib ketish holatlari kuzatiladimi? Bu holatdan kelib chiqqan holatda javobingizni belgilaysiz. Birdaniga to'satdan quyilib keladigan vahima holati bir va yuqoridagi 2 holat bilan birga kelsa va vahimaga ulanib ketish holatlari kuzatiladimi? Agar ushbu holat vujudga kelsa, o'zingizning holatingizdan kelib chiqqan holatda belgilaysiz. Vahimaning avvalgi holatidagidan ko'ra ko'payib ketishi qanchalik ko'paygan? Vahima sizdan avvalgidan qancha ko'paygan yoki bir xil holatda davom etyaptimi? Shu holatdan kelib chiqqan holatda testdan o'zingizning javobingizni belgilaysiz. Vahimaga soluvchi holatlardan qo'rqishingiz va qochishingiz qay darajada? Aynan o'zingizning holatingizdan kelib chiqib, vahimaga soluvchi holatlardan qo'rqib, qochish holati qay darajada? O'zingizning holatingizdan kelib chiqib, albatta belgilaysiz. Vahima bo'lib qolishdan qo'rqib, boshqalar sizning yoningizda turishi va yurishni talab qilishingiz qay darajada? Ya'ni vahimaga tushishdan qo'rqib, boshqalarni, farzandingizni, o'zingizdan katta insonlarni yoki kichik insonlarni, tengdoshlaringizni o'zingiz bilan birga olib yurish darajasi bormi sizda holati? O'zingizning holatingizdan kelib chiqib, belgilaysiz. Vahima kelishidan qo'rqib, o'zingizni tinch qo'ya olmasligingiz qay darajada? Vahima paytida vahimadan qo'rqib, vahima kelib chiqishidan qo'rqib, sizning holatingiz, ruhiy holatingiz qay darajada barqaror bo'ladi? O'zingizning holatingizdan kelib chiqqan holatda belgilaysiz. Vahima, asabiylik va notinchlik qay darajada kuzatiladi? O'zingizning holatingizdan kelib chiqib, albatta javob berib o'tasiz. Ovoz, shovqin, yorug'lik va birovning tegib ketishdan ham vahima boshlanish holatlari sizda bormi? Aynan agar ushbu holatlar bo'lsa, o'zingizning holatingizdan kelib chiqib, ushbu testni belgilaysiz. Birdan qorindan bo'lib ich ketish holatlari, yel ko'pligi holati sizda kuzatiladimi? Agar ushbu holatlar ham sizda kuzatilsa, ushbu javoblardan birini belgilaysiz. Sog'liqni o'ylab vahimaga tushish holati sizda kuzatiladimi? Sog'lig'ingiz haqida, yurak urishingiz, tanangizdagi, miyangizdagi har xil muammolar, jismoniy holatingizdagi holatlar sizni tashvishga solib turadimi? Agar bu holatlar sizni vahimaga olib kelsa, ushbu javoblardan birini tanlashingiz kerak bo'ladi. Charchash, toliqish, o'zini tugab bitgandek his qilish holati sizda bormi? Agar ha bo'lsa, ushbu javoblardan birini, agar yo'q bo'lsa, yo'q javobini ham belgilashingiz albatta mumkin. Boshdagi og'riqlar va bo'yindagi tortishishlar sizda mavjudmi? Agar sizda ushbu holatlar mavjud bo'lsa, javoblardan birini tanlashingiz mumkin bo'ladi. Uxlashga qiynalish, uyqu holati sizda qanaqa? Uyqungiz tez uyqu holati kuzatiladimi? Tez uxlab qolasizmi? Yoki bo'lmasa uxlashga qiynalasizmi? Aynan shu holatingizdan kelib chiqib, ushbu testni belgilaysiz. Tun yarmida uyg'onib ketish va notinchlanib xavotirga tushish, ba'zan vahima bo'lish holatlari sizda kuzatiladimi?
Agar ha bo'lsa, ushbu javoblardan birini belgilashingiz mumkin bo'ladi. Sabab va besabab tushkunlikka tushish holatlari. Sababsiz ham, besabab ham sal narsaga tushkunlikka tushib, arazlab, xafa bo'lib yig'lash holatlari sizda kuzatiladimi? Agar ha bo'lsa, aynan o'zingizning holatingizdan kelib chiqqan holatda variantlardan birini tanlashingiz mumkin bo'ladi. Kayfiyatning atrofdagi voqealarga qarab o'zgarishi, turg'un kayfiyatning yo'qligi holatlari, ya'ni bu har doim kayfiyat o'zgarib turishi, atrofdagi ozgina voqealar ham sizning kayfiyatingizga ta'sir qilib turadimi? Aynan o'zingizdagi holatdan kelib chiqqan holatda ushbu javoblardan birini tanlaysiz. Miyangizda o'tirib qolgan ma'nisiz, yoqimsiz va qo'rqinchli fikrlar, tasavvurlar, qiyofalar xotiralarning borligi sizni qiynaydimi? Ushbu holatlar sizda qay darajada? O'zingizning holatingizdan kelib chiqqan holatda variantlardan birini tanlashingiz mumkin bo'ladi. Va bizda oxirgi savol, keragi bo'lmasa ham bir xil harakatlarni bajaraverish, masalan, ko'p yuvaverish, sanash, tekshirish, nazorat qilish holatlari sizda kuzatiladimi? Agar ha bo'lsa, o'zingizning holatingizdan kelib chiqqan holatda variantlardan birini tanlashingiz mumkin bo'ladi. Va men 35 ta testni ishladim. Endi o'zimdagi holat haqida, mening xavotirlanish darajam qay darajada ekanligini, menda vahima qay darajada ekanligini, ichki xavotir darajamni natijani ko'rish tugmasi orqali bilib olishim mumkin. Va testni interpretatsiyasi shundan iboratki, İçki xavotir vahimani aniqlash testida siz to'plagan ball 75 ball. Ya'ni ko'rinib turibdiki, 75 ball bu 31 balldan 80 ballgacha bo'lgan holat klinik ifodalangan xavotir hisoblanadi. Bu holatda ham albatta psixoterapevt ko'rigiga borib, psixoterapevtik amaliyotlardan o'tib, o'zimni ruhiy holatimni barqaror holatga albatta olib kelishim mumkin. Buning uchun qanday murojaat qilsam, qayerdan murojaat qilsam, ushbu joyda ko'rsatib o'tilgan ushbu yerdan murojaat qilib, psixoterapevt ko'rigiga borishim mumkin. Mana ko'rib turibsizki, agar to'plagan ballar 31 dan yuqori bo'lsa, zudlik bilan psixoterapevt va psixiatrga murojaat qilishingiz zarur va ushbu raqamlar orqali murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi testlarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.